Assalomu alaykum barcha-barchaga. Yaxshimisizlar? Sog'omonsizlar degan umiddaman. Anchadan beri niyat qilgandim YouTube'ga qadam qo'yishga. Mana birinchi videomni ham tayyorlab YouTube'ga qo'ydim. Ko'rib turganlaringizdan xursandman. O'zim haqida qisqacha aytsam, ismim Xolmatov Qonchbek. 20 yoshdaman. O'z shahar so'zining litida ishlab kelaman. Digital artga qiziqqanim sababli bo'sh vaqtimda ishlar qilib turaman. Endi bugungi mavzu haqida gaplashsak, bugungi mavzu qanaqa? Ya'ni Asaben streamida sketch chizgandi. Men o'zim obunachilar bilan qilgan streamida men uni real rasmlardan kelib ham o'zimning ideyalarimni qo'shib qilishga harakat qilib ko'rdim. Baho berishsizdan maroqli hordiq